O'zimga kelolmayapman, o'zimga kelolmayapman. Mana qaysi qo'shiq edi? E bo'ldi qilgin, bitta qiz deb yig'layapsanmi? Ha, jinni. Men qiz bolam deb yig'lamayman, ha? Jinnisiz, jinni. Ummon sen meniki emassan, 236-daqiqasiga qo'y siqilishdan beraman. Aytaman, chidolmayapman, to'g'risi aka, tushunyapsizmi nima ish qilganimni? Uka, kayfimni tarqatib yubording-ku. Bitta qiz uchun siqilib yubording-ku, bo'ldi endi. Qanaqa bola eding, o'zingga kel. To'g'ri aytyapsiz aka. To'g'ri aytasiz. Meni hurmat qilmadimi? Men unichi kechdim unaqa qizdan aka, to'g'risida. Malades, bitta suvga tushib chiqqan o'zing kelasan. Yarasha oldingmi? Ha, endi kim xato qilmaydi deysiz? Xato qilganda er-xotin urushi, doka ro'molni qurishi. O'zingni er-xotin yasab oldingmi? Ha, bizni muhabbatimizni ko'ra olmaydigan, ichi mag'arlab, qorayib ketgan ifloslar ko'payib ketdi-da. U jonim. O jonim, o jonim.